Folklor jamoamizni Surxondaryo telekanalining "Munavvar tong" dasturiga taklif qilishgan ekan. Mana shu yerga tashrif buyurdik. Marhamat, Sherobod etnografik folklor xalq havaskorlik jamoamizni o'ynayjahon orqali chiqishlarimizni kuzatishlaringiz mumkin. Ming bo'lakka bo'lib dunyoni, tug'ilgandan baxtni izlaymiz. Qo'llaridan tutib ro'yoni, atrofda baxt, ba'zan bilmaymiz. Baxtlar bilan bezatilgan taxt, Xudoyimga yetsa bas zoring, kimdir seni sog'insa shu baxt. Baxt aslida dunyoda boring. Hamma yerda baxtlaring sochiq, bahorlardan go'zallik yiqqan. Baxt emasmi ko'zlaring ochiq? Osmonga boq, ko'kka oy chiqqan. Yana senga nima yetmaydi? Hattoki baxt yelib tolmoqlik. Hammaga ham nasib etmaydi tongda turib nafas olmoqlik. Bugungi kun yaxshi o'tsin. Ha, chechalar.